Hürmetli talebeler, bugünkü mavzuyumuz edebi tür ve janrlar poetikası deb nomlanadi. Edebi tür ve janrlar meselesi edebiyat nazariyası mavzuları içinde asosiy merkezi o'rin tutadi. Çünkü eğer siz edebi tür nima ve onun tarkibida keladigan janrlar qanday janrlar borligini tushunchani yaxshi nazariy jihatdan anglab tushunib olmasangiz, badiiy asarlarni tahlil etishga qiynalasiz. Bu gap aslida sizlarga birinchi kursda adabiyotshunoslikka kirish fanidan aytilgan, ta'kidlangan adabiy tur tushunchasi doirasiga o'sha Aristoteldan beri kelayotgan epik, lirik, dramatik degan tur mansub. Uchta adabiy tur bor. To'rtinchi adabiy tur haqida fikrlar paydo bo'lgan. Bu xalq og'zaki ijodi bilan bog'liq aforizmlar, maqollar, hikmatli so'zlar ularning nomini parimik tur deb nomlashdi. Ta'assufki bu tushuncha hali bugungacha adabiyot nazariyasi kitoblarida to'rtinchi adabiy tur sifatida qat'iy qonuniy bir maqomga ega bo'lmadi. Shuning uchun biz siz bilan 3ta adabiy tur haqida gaplashishimizga to'g'ri keladi. 3ta adabiy tur qaysi tabiatiga, aynan shakl va mazmuniga, aynan ko'rinishiga, aynan mohiyatiga ko'ra, falsafiy adabiy estetik negiziga ko'ra farqlanishini bilib olish kerak bo'ladi. Biz badiiy adabiyotdan asosiy maqsad badiiy obrazni yaratish, insonning tuyg'ularini, insonning dunyosini ko'rsatish degan bir gapni avvalgi darslarda aytdik. Shu e'tibordan qaraydigan bo'lsak, epik asarlarda voqea hukmron bo'ladi. Voqea bo'lmagancha epik asar bo'lmaydi. Lirik asarlarda his tuyg'u birinchi o'rinda turadi. Ijodkor, shoir o'zining his tuyg'ularini bayon his tuyg'ularini bayon qilish orqali o'sha lirik qahramonning qiyofasini ko'rsatadi. Dramatik asarlarda esa harakat birinchi o'rinda turadi. Ya'ni o'sha harakat orqali sahnadagi aktyor obraz yaratadi. Mana shu 3ta narsani adabiyot nazariyasi kitoblarida mustahkam yozib qo'yilgan va bu nazariy qonun holatiga kelgan. Ehtimol orada buzilish vaziyatlari ham bo'lishi mumkin. Epik asarlarda lirik kayfiyat ustun qilgan vaziyatlar bo'lishi mumkin. Yoki lirik asar deb taqdim etilgan she'rlar epik mazmunga ega bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun adabiy turlar poetikasi degan mavzuda muammolar bor. Muammolar yo'q emas. Lekin muhtaram talabalar, siz anglab va bilib olishingiz kerak bo'lgan narsa o'sha epik turga, epik tur tarkibiga qaysi adabiy janrlar kiradi degan. Bu birinchi navbatda hikoya, qissa va roman. U birinchi darsda aytdim, hikoya bilan novella muammosi bor, qissa bilan povest muammosi bor. Bunday muammoli jihatlar atamalar nuqtai nazaridan juda ham ko'p, lekin romanni qissadan, qissani hikoyadan ajrata olish bizda ozgina bo'lsa ham imkoniyati bor. Hikoyada bittagina voqea bayon qilinadi. Bittagina voqea olinadi, hayotdan uzib olingan bitta voqea va uning tarkibida keladigan bitta insonning bir ibratli yoki fojiyi bir umri bayon qilinadi. Qissa unga qaraganda kengroq, hayotning kengroq qamrovli insonning uning oilaviy muhitini yoki ijtimoiy hayotdagi o'rnini bayon qilib beradigan epik tur qissa deyiladi. Uchinchisi bu roman. Romanning ta'rifi hayotning keng ko'lamli manzaralarini aks ettiradigan, juda ko'plab odamlar ishtirok etadigan, bir necha sujet liniyasiga, sujet chizig'iga ega bo'lgan epik yo'sinda yozilgan asarlar roman deyiladi degan ta'rif. Har uchala janrda ham muammo bor. Har uchala janrning ta'rifida ham muammo bor. Shunday
qissalar bor, hajmini qarasangiz, hikoya bilan katta emas. Hikoya bilan qissa o'rtasidagi farq hajmdami yoki ijodkor tomonidan bayon qilingan voqeaning poetik talqinidami? Shunday hikoyalar bor, hajmi roman darajasida. Misol uchun, hikoyalar Abdulla Fahrda 3 bet, 5 bet bo'ladigan bo'lsa, agar hajmga qaraydigan bo'lsak, bunda hikayeler icadının destekli baskışı da Şurhan Mirzayıp da var ya. İşte Badam Kışa Gülcet diken toplamda kırgın hikayelerinin hacmi katta yemez. Kahharana, kahharın en anasını devam ettirgen hikayeler. Lekin, ben de bir gün azadlık, aktaş gibi hikayeler var Şurhan Mirzayıp'ın. Lekin onlar da hacmi, selkem Rahman hacminden hikayeler. Onu Şurhan Mirzayıp beraber roman deb atagan emas, hikoya deb atagan. U o'zining tafakkur tarzini hikoyaga moslangan ekan. Yoki romanlar bor. Lev Tolstoyning Urush va tinchlik roman yoki 3 ta kitobdan iborat bo'lgan Said Ahmadning Ufq roman 500 bet, 700 bet, 800 bet keladi hajmiga qaraganda. Va ayni damda dünya edebiyotidan tercüme qilingan Paulo Coelho'nun El Kimyogari ham 80 bit hacimince 100 bit yetmeyen narsa roman. Bunun oldiga bitta düşünce hoş koyulgan mini roman deb qo'yishgan. Kichkina roman, mitta roman deb qo'yishgan. Bunday tajribalar o'zbek edebiyotida ham bor. Romanning asosiy xususiyati nima? Romanda nima bo'lish kerak? Voqea bo'lish kerakmi? Yoki davr muammolari bo'lish kerakmi? Yoki onlab, yuzlab qahramonlar bo'lish kerakmi? Mikhail Mikhailovich Bakhtin 20-asrning 60-70 yillarida bitta fikrda aytgan, roman shakllanayotgan janr degan. Roman ta'rifi oxiriga yetmagan janr degan. Darhaqiqat shunday. Bizning adamiy hayotimizda ham taqdim etilgan romanlarni deylik, Nabi Jaloliddinning Tegirmon degan romani bor. 600-700 bitdagi bor. Cho'lpon haqida. Yoki Nazar aka yozgan o'sha Go'rog'li degan roman bor, nisbatan hajmi kichkina, 200 bitga yetmaydi, 100 bitdan oshiq. Bunday qaraganda roman o'zi asli mening tasavvurim bo'yicha hajm bilan emas, romani tafakkur bilan belgilanadi. Mana romani tafakkur muhtaram talabalar. Romani tafakkur ham abstrakt tushuncha. Romani tafakkur, she'riy tafakkur, siyosiy tafakkur, romani tafakkur bilan qissaviy tafakkurni yoki hikoya tafakkurni qanday ajratish mumkin? Lekin men boshqa bir narsa bo'lishi kerak deb o'ylayman, balki bu ham hali bir kun kelib maqola shaklida aks etishi mumkin. Roman uchun falsafa nima? Roman uchun hayot falsafasi nima? Lev Tolstoy yuzlab qahramonlarni aks ettirgan o'zining Urush va tinchligida. Lekin uning falsafasi asos negizi odamlar urushni qo'yinglar, tinchlik yaxshi degan gapni aytgan. Bor yo'q shu gap uchun yozilgan roman. Yoki 500-600 betdan iborat bo'lgan men yaxshi ko'raman u Jinoyat va jazo degan roman. Dostoyevskiy o'nlab, yuzlab qahramoni yo'q va u bir 100 yillik davrda ham qamrab olmaydi. Juda uzoq bo'lmagan oraliqda qamrab olgan. Lekin uning falsafasi bor. Jinoyat qilgan odam albatta jazosini oladi. U maxsus huquq organlari tomonidan bo'lishi mumkin yoki Raskolnikovga o'xshab o'zining ichki istiroblari orqali shu jazoni olishi mumkin. Romanda baribir isteysmi, yo'qmi, falsafa bo'lishi kerak. O'sha romanning, roman novelistining qiyofasini ko'rsatadigan bizni adabiyot tarixida qaysiki asar yashab kelayotgan bo'lsa, uning falsafasi bor. Mana Ulug'bek xazinasida alohida falsafa bor. Yoki men yaxshi ko'raman Murod Muhammad Do'stning Lolazor degan romanida o'sha sallohasidan tortib ichkariga kiriladigan bo'lsa, Murod Muhammad Do'stning o'zining bir falsafasi bor, aytmoqchi bo'lgan gaplari bor, fikrlari bor. O'zbek adabiyoti tarixida biz o'qiydigan romanlarning soni juda ham ko'p emas. O'zi aslida adashmasam roman bo'yicha maxsus seminar, amaliyot mashg'ulotlari bor. O'sha joyda ko'proq bu xususda gaplashish mumkin. Boshqa
edebi türünün terkibleri hakkında men sizlarga bir iki ağız ma'lumot berishim kerak bo'ladi. Deylik, dramatik tür. Dramatik türde terkibga drama, komediya, tragediya kiradi. Bu tragediya fojia bilan bog'liq, komediya kulgu bilan bog'liq, drama oddiy hayotdagi voqealarni tasvirlaydi, lekin uning tarkibida dramatik unsurlar, tragik unsurlar, komediyaga xos bo'lgan unsurlar bo'lishi mumkin va keyingi paytda drama bilan komediyani ikkalasi qo'shilgan holda tragik komediya degan bir janr ham maydonga keldi. Demak, adabiy tur sifatida dramani tarkibiga tragediya janrini, komediya janrini dunyo adabiyotida buning namunalari juda ham ko'p. Tragik komediyaning O'zbek adabiyotidagi eng katta, eng muhim namunasi bu Sharof Boshbekovning Temir xotin degan tragik komediyasi. Drama aslida sahnaga qo'yish uchun mo'ljallab yozilgan narsa. Uning strukturasida, tarkibida, boshlanish qismida kim dramalarda agar o'qib ko'rgan bo'lsa, sahnada ko'rgan odamlar ko'p, o'qib ko'rganlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishtirok etuvchilarning o'zaro muomala munosabati, ora-orada dramaturg tomonidan berilgan qovus ichidagi izohlar yoki pardaning yopilishi va ochilishi bilan bog'liq unsurlar mavjud. Demak, dramatik asarning to'qimasi ham o'ziga xos. Shakl e'tiboridan odamning e'tiborini tortadigan, diqqat qilib o'qiladigan bo'lsa, o'sha ijodkorning asl g'oyasini anglab olish qiyin emas. Lekin dramatik asarni o'qilishi bilan dramatik asarning sahnaga qo'yilishi o'rtasida ham farqlar bo'lishi mumkin. Dramatik asar bittagina g'oyani tashiydigan, bittagina fikrni ifoda etadigan yoki ko'plab talqinlarga imkon beradigan shakllarda bo'lishi mumkin. Deylik, Said Ahmadning Kelinlar qo'zg'oloni degan asari dastlab hikoya shaklida bayon qilingan, keyinchalik dramaga aylangan, dramatik u komediya janrida o'shanga aylantirilgan va uning sahna talqinlari va yangi zamondagi talqinlari, u talqinlar maishiy talqinlardan ko'ra ijtimoiy talqinlarga qarab ketgan. Agar bayli asar shunga imkon beradigan bo'lsa, bunday talqinlarni albatta qilish kerak. Lirik turning tarkibiga G'arb va Sharq adabiyotida, jahon adabiyotida juda ko'plab adabiy janrlar kiradi. O'zbek mumtoz adabiyotida g'azalmi, muhammasmi, mustazotmi, ayniqsa tuyuqmi, ruboiymi, bularda hammasini talabalar ko'p eshitgan, ularni qanaqa ekanligi va qanday bahrda yozilishlarigacha mening tasavvurim bo'yicha ko'p narsani biladi va aytib qo'yish kerak, dunyo adabiyotshunosligidan, dunyo adabiyotidan o'zbek adabiyotga kirib kelgan, deylik, sonetga o'xshagan, romansga o'xshagan janrlar bor va deylik, yapon adabiyoti uchun xos bo'lgan, uch qatordan iborat bo'lgan janrlar bor. Mana shularning hammasi lirik turning tarkibiga kiradi. Lirik turning tarkibida demak, lirik janrlar mavjud bo'ladi. Ularning poetikasi har bitta adabiy turning poetikasi individual spetsifik xususiyatga ega. Har bitta turga adabiy nazariy tushunchalar bilan, o'shanga mos bo'lgan adabiy nazariy tushunchalar bilan yondashish kerak. Deylik, g'azal janrda yozilgan asarga hech qachon barmoq vaznidagi talablarni qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun barmoqda yozilgan g'azal degan tushuncha bu to'g'ri tushuncha emas. Yoki zamonaviy shoirlar tomonidan yozilgan to'rt qatordan iborat bo'lgan she'rlar agar ruboiyning bahriga tushmaydigan bo'lsa, aruz vaznidagi ruboiy bahriga tushmaydigan bo'lsa, uni to'rt qatordan iborat to'rtlik deyish kerak. Unga ruboiy deb nom qo'yib bo'lmaydi. Tuyuq ham shunday. Demak, poetikasini, janrlar poetikasini tekshirgan payti mavjud adabiy nazariy tushunchalardan kelib chiqish kerak va ularga baho berish kerak bo'ladi. Rahmat.